Samarqand viloyati Qo'shrabot tumanida ikki shaxs tilanchilik qilib, odamlarning uylaridan qimmatbaho buyumlarni olib chiqib ketdi. Holat bo'yicha aynan jinoyat ishlari Qo'shrabot tuman sudi ish ochdi. Tilanchilik. Bunga nisbatan qonunda belgilangan jazo bor, ammo insoniylik nuqtai nazaridan uyimizga kimdir tilanchilik qilib kelsa indamaymiz va kerak bo'lsa sadaqa ham berib yuboramiz. Jinoyat ishlari bo'yicha Qo'shrabot tuman sudida bugun javobgar sifatida turgan bu ikki ayol bundan g'araz maqsadda foydalandi. Ikki Ustomon tumanidagi Qovunchi qishlog'idagi xonadonlarning biriga kiradi va u yerda uy egalarini aldab, beshikda yotgan bolaning mazzasi yo'q deb irim-jirim qilish maqsadida uy egalaridan bitta yostiq, kosaga suv va qimmatbaho taqinchoqlar so'raydi. Shunda uy egalarini aldab irim-jirim qilishadi va taqinchoqlarni go'yo yostiq ichiga tiqib, tikib qo'yadi. Mazkur amallarni bo'lgandan keyin bu yostiqni 3 kundan keyin ochish mumkinligini aytishadi. Aslida esa yashirin ravishda tilanchilar taqinchoqlarni allaqachon o'zlashtirib bo'lgan edi. Ular chiqib ketgandan so'ng uy egalari buni sezib qoladi hamda tegishli organlarga murojaat qiladi. Olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida jinoyatga qo'l urgan shaxslar o'sha kunning o'zida ushlanadi. Sud ish hujjatlarini, voqelikni, guvoh va jabrlanuvchi, sudlanuvchi va tomonlarning fikrlarini sinchkovlik bilan o'rganadi va bu ishda jinoyat tarkibi bor deb topadi. Hamda O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm o'qidi. Sudlanuvchi Sadullayeva Sadoqat Shodiqizi aybli deb topilsin. Unga Jinoyat kodeksining 168-moddasi 2-qismi B bandi bilan har oylik ish haqqining 15% miqdorida davlat daromadiga ushlab qolgan holda 1 yil 6 oy axloq kuzatishlar jazosi tayinlansin. Sudlanuvchi Boymatova va Malika Rajab bunda aybli deb topilsin. Unga Jinoyat kodeksining 168-moddasi 2-qismi B bandi bilan har oylik ish haqqining 15% miqdorida davlat daromadiga ushlab qolgan holda 1 yil 6 oy axloq kuzatishlar jazosi tayinlansin. Mazkur ishni kuzatib, inson farzandi uchun har narsaga tayyor ekanligini ko'rishimiz mumkin. Ammo masalaning ikkinchi tomoni, soddalik ba'zida odamning o'ziga zarar keltirishi mumkinligini ham angladik. Ba'zi shunday ekan, ogoh bo'ling, firibgarlar tuzog'iga ilinmang.